Rossiyada vafot etayotgan o'zbekistonliklarning jasadlari vataniga quruqlik orqali yetkazila boshlandi. 200-inchi yuk ortilgan birinchi mashina Rossiyadan O'zbekistonga 15 aprel kuni jo'natilgan va 5 kunda Toshkentga yetib borgan. 20 aprel kuni turli baxtsiz hodisalar oqibatida Rossiyada vafot etgan 17 nafar o'zbekistonlikning jasadi vataniga olib borilgan. Marhumlarning jasadlarini Rossiyadan Qozog'iston orqali O'zbekistonga yetkazilishi Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi tomonidan amalga oshirilgan. Xabarda Rossiyada vafot etganlarning birortasi ham koronavirus kasalligiga chalinmagani ta'kidlangan. Bundan oldin Rossiya ommaviy axborot vositalarida Uralskiy avialiniya kompaniyasi Bryussellik 2 nafar o'zbekistonlikni Toshkentga olib borgani haqida xabarni e'lon qilgan edi. Mazkur xabar e'lon qilinishi ortidan bir o'zbekistonlik mehnat muhojiri shu reysda Chelyabinskda avtohalokat oqibatida vafot etgan tanishining jasadini yuborishganini ma'lum qildi. Birinchi marta bunday vaziyatga to'qnash keldim, qiyin ekan. Yugur-yugurlardan tashqari dorilash, muzlatish, samolyot va boshqa xarajatlar uchun 90 mingga yaqin mablag' ketdi. Yurtdoshlar o'rtada pul yig'ib to'pladik, dedi biz bilan suhbatda muhojir. Marhumning yaqinlari Yekaterinburgdagi konsullikka yordam so'rab borishgani, ammo u yerda pul yo'q, kutish kerak degan javobni olishganini bildirdi. Biz Yekaterinburgdagi konsullikka qo'ng'iroq qilib, konsulning birinchi o'rinbosari Bekjon Quvonov bilan gaplashdik. O'rnatilgan tartib bo'yicha yuboriladi deya Moskvadagi konsullikka qo'ng'iroq qilishimizni tavsiya qildi konsullik xodimi. Murojaatlar aynan Yekaterinburgdan bo'lgani, konsullik xodimlari yordam berishni rad etganini bildirdik. Ammo konsullik xodimi Bekjon Quvonov yolg'on ma'lumot berishibdi. Biz hech qachon pul yo'q deb aytmaymiz degan javobni bildirdi. Bizga murojaat qilgan muhojirlar aynan shu konsullikka borishgani, konsullik eshigi oldidan olingan suratni tasvirlab berdik. Konsullik kotibi biz suhbatlashgan muhojirni unga qo'ng'iroq qilishini aytdi. Ammo muhojir ham yurtining jasadi yuborib bo'lingan edi. O'rtada pul yig'ib dafn xizmati idorasiga murojaat qildik. Koronavirusga chalinmaganini tasdiqlovchi ma'lumotnoma ham kerak bo'ldi. Hamma hujjatlarni yig'dik. O'sha kunlar spesprioyomnikdagilarni O'zbekistonga yuboradigan reys tashkillashtirilayotgan ekan. Shu reysga elindik. Mayit allaqachon manziliga yetib borgan, dedi muhojir. Yekaterinburgdagi konsullikka aynan 200-inchi yuk yuborish bo'yicha yordam so'rab murojaat qilgan boshqa bir muhojir ayol ham konsullik xodimlari yordam berishni rad etganini bildirdi. Jiyanimning jasadi bir hafta o'likxonada qolib ketdi. Uni oilasiga yuborish uchun ancha qiynaldim. Jami 150 ming rubl pul sarfladim. Yengil mashinada Qozog'iston orqali yetib bordi, dedi migrant ayol BBC bilan suhbatda. Muhojir bojxonalar yengil mashinada olib borilgan jasadni kuzatib boruvchi kishi bilan chegaradan o'tishga ruxsat berishganini bildirdi. Pandemiya tarqalishi xavfi tufayli Rossiya-O'zbekiston aviaqatnovlarining vaqtinchalik to'xtatilishi Rossiyada turli sabablarga ko'ra qurbon bo'layotgan mehnat muhojirlarining mayitlarini vatanga qaytarilishida mushkulliklarni yuzaga keltirdi. Marhum migrantlarning yaqinlari jasadlarning Rossiyada qolishi, ya'ni dafn etilishini istashmaydi. Shu sababli marhumlarni O'zbekistonga jo'natishda quruqlik orqali, ya'ni avtomashinalardan foydalanishga to'g'ri kelyapti. Migrantlar bilan ishlaydigan yuristlar bu borada murojaatlar bo'lib turganini aytishmoqda. Jasadni o'likxonada saqlash Rossiyadagi ma'lum tartiblarga ko'ra 7 kun davomida bepul saqlanadi. Agar ekspertizani kutish yoki qarindoshlari izlanayotgan kabi zaruriy hollarda bu muddat 14 kunga cho'zilishi belgilangan. Rossiyadagi o'zbekistonlik migrantlarning vafoti bo'yicha aniq ma'lumotlar hanuzgacha e'lon qilinmagan. Ammo keyingi yillarda Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi tomonidan O'zbekistonga jo'natilayotgan jasadlar bo'yicha hisobotlar yuritib borilmoqda. Mustaqil ravishda, ya'ni marhumning hamkasblari yoki yaqinlari tomonidan yuborilgan 200-inchi yuklar esa bu hisobotga kiritilmaydi. Shu bois, Rossiyada qurbon bo'layotgan o'zbekistonliklarning soni hanuzgacha mavhumligicha qolmoqda. Norasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Rossiyadan Markaziy Osiyo mamlakatlariga har yili 8 mingga yaqin mehnat muhojirlarining jasadlari yuboriladi. Tahlilchilar Rossiyadagi mehnat muhojirlarining katta qismini o'zbekistonliklar tashkil etishini hisobga olib, bu raqamning ko'p foizi o'zbekistonlik muhojirlar bo'lishi mumkinligini bildirishgan. O'tgan yili iyun oyida Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi Rossiyada halok bo'lgan mehnat muhojirlarining jasadlarini olib kelish xarajatlari davlat byudjetidan qoplanishini ma'lum qilgandi. O'zbekiston hukumati Rossiya Federatsiyasida turli sabablarga ko'ra halok bo'lgan vatandoshlarning jasadlarini olib kelish bo'yicha xarajatlarni qoplashni yo'lga qo'ygan.
Bu ishlar Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi va bir qator tashkilotlar bilan hamkorlikda amalga oshirilmoqda. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi O'zbekistonga 2019-yilda 308 kishining jasadi yetkazilganligini ma'lum qilgan. Bu borada joriy yildagi aniq raqamlar ma'lum emas. Rossiya matbuoti koronavirusdan vafot etganlar orasida Markaziy Osiyolik muhojirlar borligi haqida ma'lum qildi. Ammo bu ma'lumotlarning o'zbekistonliklarga aloqadorlari O'zbekiston tomonidan hali rasman tasdiqlangani yo'q. O'zbekistonliklar Rossiyada mehnat qilayotgan migrantlar orasida son jihatdan yetakchilardan bo'lib qolmoqda. Rasmiy raqamlarda ularning soni 2 millionga yaqin ekanligi bildiriladi. Tahlilchilar esa nolegal migrantlar hisobiga bu ko'rsatkich 2 barobar ko'p bo'lishi mumkinligini aytishadi. Muhojirlikdagi o'zbekistonliklarning 70%ini 18 dan 45 yoshgacha bo'lgan erkaklar tashkil etadi. Ular asosan qurilish va xizmat ko'rsatish sohalarida 12 soatlab kuniga og'ir sharoitlarda mehnat qilishadi. Aksar hollarda aynan shu qiyin sharoitlar migrantlar orasida o'lim hollarining sodir bo'lishiga olib keladi. Keyingi yillarda migratsiya borasida Rossiya va O'zbekiston orasidagi qator kelishuvlar o'zbekistonliklarning og'ir vaziyatga tushib qolganda yoki vafot etganda jasadlarini vatanga bepul qaytarilishi borasidagi muammolarini yengillashtirdi. Asosiy muammo o'zbekistonliklarning mehnat, ijtimoiy va huquqiy haqlarini toptalishi masalasi hamon dolzarb qolmoqda.